To'rxona 65 ming dollar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan uch bolalar. Sergeli Stроительный Orientir metro 12-bekatda 9 qavatli uyimizning 5-qavati. To'rxona 110 kvadrat, narxi 65 ming dollar. Xo'p, uyimiz 90% jihoz bitgan, faqat tarket bilan abo yopishtirish qolgan. Bitta ko'ringlar, lekin prosta puliga zo'r. Uyimiz 90% remonti bitgan, почти tayyor bo'lgan, kamiga ipotekaga ham to'g'ri keladi. 110 kvadrat, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Skvoznoy planirovka. To'rxona uyimiz bo'lyapti. Kirib o'tganda mana bu yerda hamma narsalar tayyor, tarket, kafel, yangi eshiklargacha qo'yilgan. Kirganimizda chap qo'limizda mana tak mehmonxona bo'lyapti. Bu yerda yana bitta mehmonxona. Shamol aylanishi yaxshi. Kuxnyani kirishimiz mumkin. Kuxnadan balkonga joy qilingan. Bu yerda mana yangi eshik olib qo'yib turib, akamiz qo'yib beriladi xullas. Tak, aboylargacha olingan. Uy holati o'rta, bu yerda mana razdelniy sanuzel bo'lyapti. Bu kattalar yotoqxonasi. O'tdan yana bitta balkonga chiqishimiz mumkin. Va bolalar yotoqxonasi. Uyimizning narxi 65 ming dollar. To'rxona 110 kvadratga vashi shkalat narx. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan uychi bolalar hammaga rahmat.